Hammaga assalomu alaykum. 4 yil narx obunachilari, bugun 6-iyul, haftamizning dushanba kuni 4 yil bozoriga kelamiz do'stlar. Xudo xohlasa 4 yil bozoridagi mejanadan chisomma olib turganlar do'stlar, video davomida ko'rib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari ariklarni ham, nuqlariklarni ham, Xudo xohlasa jida sezongadir jidalarni ham zo'r bahoda olib qoladi ekanlar do'stlar. Shu videomizga birdan like bosinglar, videomizni boshladik esa adreslarimizni videomizning oxirida aytib o'tamiz do'stlar. Assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Og'a, yaxshimisiz, qarmang? Ha, şükür şükür özün yaxshi muammosi yo'qmisan? Mejanadan chisomma bo'lib turibdi og'a. Mejalar har turli. Ine hozir oldik, ine egasi, ine. Ava. Sotdi dekan bu. Ine. Ine ayting nechadan olib berganingizni. Ine. 20'den 20'den. Ana. O'lchakkanlaringizni hammasini ayting. Uyda ölçek berdik 19 kilo. Bu yerda terazam to'g'ri ekan. Qo'ygan taraziga Ine, ine. Ine terazi. Uyda shunda Ko'r ana. Shuni chiqadimi uyda? Ha, uyda shu. Ha do'stlar. Terazi bor. Ana terazi. Garantiya. Bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Nima terazi aniq ekan. Shunda buni 20 ming so'm oldi, to'g'rimi? Maydalarda. Maydalari 20 ming so'm bo'ladi. Bu tarafdagilar ne? Katta Tarafdan har turli. Ava bo'ldi. Rahmat. Ine, ine mana qarang, ine bular 12 13 ming so'm. Ava, Bundan maydalar bo'lsa 15, ine bular 10 ming so'm. ava. Ine. Ay ya şapalak kanadı bu. Ine, ine, mana. Buna şu. Ine, qarang. Ine bular 8 ming so'm ine ine. Dim irisi arzon qilib bu. Ine. Irroqlar arzon bo'ladi. Ava, şapalak deydi buni da. Bular necha so'mlaringiz? Bular 8 ming so'm. 8 ming so'm ham bo'ladi. 7-8 ming so'm. Keyin ne? Yani ine bunda sal undan iriroqlari bor ine. Ine. Bular 12, 13 so'm ine. 12, 13 ming so'm bo'ladi do'stlar. 12, 13. Al endi bundaylar ham 15 ming so'm. Yana chiroyli. Yana. Yana. Chiroyli. Bularni ko'rishingiz mumkin bo'ladi Tamam. do'stlar. Endi bular 10 ming so'm ine ine. Shapaloqda sal kattarog'i 10 ming so'm. Ha, bular 10 ming so'm ham bo'ladi ekan do'stlar. Ana. Og'a, ariklar ham olasizmi? Eriklar bu yanda ana ko'rsatib beraylik, keladi. Kakarik bu to'g'rimi? Kokarik buyurga erik. Ine iri iri bo'lishi kerak 20 ming so'm. 20 ming so'm. Ava 20 ming so'mdan olamiz. Ol endi imadan yani sal pastroq past sorti. Ine 10 ming so'm bo'ladi. Bular 10 ming so'm ham bo'ladi do'stlar. Odam ine ine ine. Ha. Ine. Tochka tochka karalari bor. Bunda yo'q bunday karali. Bular 20 ming so'mdan. O 20 ming. Sal mindiroqlari ine 15 ming so'm ine. Ine. 15 ming so'm ham bemalol sotsan ham bo'ladi do'stlar. 20 ming. Bu yoq tarafimizda mejalarimiz bor ekan. Undan tashqari og'a, jida sezongadir. Jiydan bo'lamiz-ku. Примерно so'm bahasi Endi chiqadi. hali baho pishmadi-ku. Pishsa bahasi chiqadi. Baho var ma'lum bo'lsa olaman. Ha, xudo xohlasa jida sezon bo'lgan vaqtda ham og'amiz bilan kelamizda. Ishi balon tushirmay kerak. Baholarni ko'rib o'tamiz do'stlar. Ne ne ne. Balon tushir. Mejalarni ko'rib o'tdingiz do'stlar. Xudo xohlasa kakarikdan olasiz. Arikni o'zidan olasizmi og'a? Kakarik olamiz. Arikni o'zidan olmaysiz? Yo'q, tamom bo'ldi kakarik, u tamom bo'ldi. Ha. Yo'q. Xudo xohlasa kakarik bo'lsa, ko'rib o'tdingizlar 20 ming so'm, 15 ming so'm shu oralig'ida ariklarimiz olib qoldi. Undan tashqari jida sezongadir, jidalar esa ham zo'r bahoda sotsanlar bo'ladi. Bahosi chiqqandan keyin bahosidan bir qator sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Nomer 91 91 267 267 94 14. 94 14. Adı Adım Samadi. Haydar, Haydar. Haydar Ada baloqa chiqaradi Haydar do'stlar. mejanasi da tamom. Adresimiz do'stlar 4 yil bozorni joylashgan bo'ladi. 4 yil bozorning oldida ko'rishingiz mumkin Berni ko'cha bo'ladi do'stlar. Bu tarafdan Urganch Berni Bo'ston tarafdan to'g'ri kelasizlar. Mayakoy svetofor bor. Svetofordan o'tib kelsanglar do'stlar, chap tarafda joylashgan bo'ladi. Bu tarafdan kelsanglar, Sho'raxon, O'zbekiston kolxoz Miskin tarafdan to'g'ri kelasizlar do'stlar. Qo'l ostanovka bor. Shundan o'tgandan keyin do'stlar, o'ng tarafda yo'lni bo'yida joylashgan bo'ladi. Xudo xohlasa bemalol kelib turib, mejalaringizni, kokariklaringizni sotishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Narx navoq bo'lsa, likelarni bosib qo'shib manglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan 4 kun narx navoq kanali bo'ldi do'stlar.